Assalomu alaykum. Mana bugun 7-bir biryapti boshlanishiga qo'yilgan. Qo'yilgan. Qafas paketini qo'ydi. Eslatib o'tamiz, turbina 1.5 motor bo'lgani uchun 100% gazda yuradi. 1.6 bo'lsa, ishda MP bo'lib, dizel asosida qolgan. Bu boshlanishiga zapchastlar qisqacha tanishtiramiz. Birinchi o'rinda miyamiz Star 200 Gofas Polshaniki bo'ladi. Keyin reduktorimiz AT09, ya'ni italyanski original. Injektorimiz W01 ham staktiki. Bu mashinamizga balon X70 mashinalar tanish bo'ladi. Bu mashinamizga balon qismi tayida bo'ladi. Tayida 54 ta litrlik balon qo'yildi. Tema trubkalar bilan qo'yildi. Mana bu zapaskasini qanday ko'rish mumkin. X70 plus komfort varianti. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol pastaga mo'jizalar qilib chiqish mumkin. Sifatli, nomeradi, kuladi. Tanlovda adashmang, faqat biz bilan kanalimizga obuna va like bosishni unutmang. Sog' bo'lasiz.